Assalomu alaykum barchaga aziz YouTube do'stlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar, charchamayapti, yaxshilarmi? Xo'p, stream qilyapman. Nimaga kecha kuni bittasi so'kinib yozdilar, mana ham so'kinib yubordim. Ban yedim, nimadir bo'ldida. Короче, stream YouTube narsasi bilan tanishib chiqing deyapti. Tushunmadim hech. Unga uzr, endi video qo'yib boraman. Online kontor mana kecha kuni ham ko'rgan, kimdirlar ko'rgan bo'lsa kerak. Onlayn kontor o'ynaydi, boshqa qildi. Xullas, maza qilib o'ynayotgan joyimizda pishtami yo'q. Shunaqa gaplar, endi stream qilolmayapman. Endi nimadir qilib настройка larni tushunmadim hali. To'g'irlab stream qilish kerak. Дальше kontent qilish kerak. Три. Завтра идет. Mana endi ham keladi. Mana bitta мозги. Wow, крыса, qalasan uni. Jonim. Ay, бля. Asab buzilgan. O'zimcha qancha narsalar o'ylab tashladim streamda, u qilamiz, bu qilamiz deb. Ayincha g'oyalar bor edi. Kecha kuni shu bittasi asab buzib yozgan. Shuni deb banga kirdik, бля. Stream qilolmayapmiz, брат lar. O'tinglarga tiqdinglar. Террористы победили. Mana bittasi AFK qilib turadi, ko'tinini qilatman, qarani. Yomon asablarim buzilyapti. Mayli. Hammasi o'tguncha bir gapirar. Stream qilmaymiz ancha muncha, shu stream qilmaymiz. Yechimini topmasam keyin boshlaymiz. Yana ikki marta stream qildim. Ikki marta. Ikki marta, uch marta qildim. Uch marta qildimda, u hammasi maxfiy fikr gap bo'ldi, hech kimga ko'rinmadi shunga. Так, так, так. Keyin ochuvdim, keyin ko'rishni boshlashdi. До взрыва осталось. Qolganlarga ham chiqadigan bo'ldi. Xullas, gapim tushunishtirishli. Nima deb bilmasdim. Ay, бля, asablarim buzilyapti, yomonam buzilyapti. Ach, qashanga uray bilan silash tashlagansan qo'llaringga. Xudoga shukur. Bu ham bir sinovda, sinov. Окей. Бля. Кибер конченый, я не знаю. Shuni ham o'ldirolmadim. 6-7. Xudoga shukur. Hamma ayb sizlarda. Вы что там по-моему, Bir ikkita darrima yetdi. Javohir 18 qandoq qilib so'kinib stream qiladi-da, ban yemadi hech. Ban yedim, nimadir bo'ldi bilmadim man. Har balo qilib ko'ribdi man, har kuni. Kechadan beri nimadir qilib chiqadi. Короче, mayli, videoni shu joyda tugatamiz. Sizlarga shu gapim bor edi, shu so'kinganimga bo'ldimi, nimaga bo'ldi bilmadim. Hammaga xayr. Xudo xohlasa stream qilish boshlaymiz yana. Kontent bosamiz, nimadir qilib kompyuterimdan qilaman keyingi safar. Kompyuter, voy, ana yo'qosam, kompyuterimda kamera bor mana bu yerda. Qani kamera ko'rinmayapti. Ha, mana. Kamera bor. Mana shu kompyuterda o'yin o'ynab, короче, kontent qilamiz. Men Google akkaunt ochib, balobatlar qilib, YouTube'imni o'tkazib olsam, ag'a, только контент Sabrina.